Именной подарка lar. Yangi ochilganlaring uchun. Kerak emas Shahlo ko'zlarining qo'shig'i. Azizlar, oqshom yana bir karra xayrli bo'lsin. O'g'lim, labi ham mana o'rtoq xilma xil labi mana sanga. Ey. O'zini ham 5 xil labi ko'tarib ketdi. Hozir tuyalar jilov tuyalar. Именной do'stim, Именной mana komanda. Labi ham mana 4 xil, 5 xil labi xohlaganini kuldiradi. Ilyos kamil. Sizlarga ham qalay? Yaxshimi? Qani? Kiring, aka. Charchamayapsizmi o'zingiz? Mayli, yaxshimisiz akalar? Charchamayapsizmi? Qani? Aka keling. Oyoqqa yechuring, aka keling. Keling, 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 keling. Ulardan yaqin chiqa olasanmi? Xudoying olsa, nima chaqa chaqa. Yo'q, Ha, bor, bor, bor. Ha, bor. Achchiq ko'rinadi. Chiqdi, Hamma narsa sanga ishonib qo'ygan. Bizga nasib qilsa shunaqa ofislar qilib, zallar. Hayır, hammasi yaxshi, xudo xohlasa. Duo qilayapti. Aka, Kelganlar ham bor. yeturing, tinchlik xotirjamlik bo'lsin, sizlarga yaxshi yaxshi imkoniyat chiqsin. Aqlchiligimiz, do'stchiligimiz yo'qolmasin. Har doim bir birimizni qo'llab-quvvatlab, O'zbekistonimizga yaxshi sportchilarni tarbiyalab chiqaraveraylik, bayroqni ko'taraversin. Har doim mana shunaqa bir-birimizga yelkadosh bo'lib yurishni nasib qilsin. Rahmat. Nasib chiroyli qilibsiz aka, qutlug' bo'lsin endi. Ha. Yaxshimisiz?